Toshkent viloyati O'rta Chirchiq tumanida 2013-2015 yillarda barpo etilgan namunali uylar, garchi qurilganiga sanoqli yil bo'lganiga qaramay, uni xarid qilganlarning noroziligiga sabab bo'layotgani, mutasaddi tashkilotlar muammoni hal qilishda sansalorlikka yo'l qo'yayotgani haqida xabar qilgan edik. Ba'zi fuqarolar kamchiliklarni o'z kuchlari bilan bartaraf etishga urinayotgani xususida fikrlar bildirilgandi. Ammo bu kabi holatlar birgina Toshkent viloyatining O'rta Chirchiq tumanida barpo etilgan namunali uylarda bo'lgandir deb o'ylasangiz, xato qilasiz. Yuqori Chirchiq tumani Tinchlik mahalla fuqarolar yig'inida barpo etilgan 800 ga yaqin namunali uylar qo'rg'onidagi namunali uylarning ham muammosi talaygina ekaniga o'rganishlarimiz chog'ida guvoh bo'ldik. Yo'llar asfalt qilinmagan. Biz uchrashgan fuqarolarning so'zlariga ko'ra, asfalt qilingani ham takror-takror murojaatlardan so'nggina amalga oshirilgan. Bu hududda chiqindini tashib ketish xizmati yo'lga qo'yilmagani bois, aholi bu muammoni qanday bartaraf etishni hanuz bilmaydi. Toza hudud davlat unitar korxonasining tuman bo'limi aholining murojaatlariga qaramay, ortiqcha chiqindi tashish mashinasi yo'qligi vajidan bu muammoni hal etishni paysalga solmoqda. Bundan tashqari, Ilhom Muhammedov va Saidxo'ja Shamsiyevning aytishicha, pudratchilar ko'chalarga yoritqichlarni o'rnatmagan. Aholi o'z hisobidan pul yig'ib, yoritqichlar o'rnatishmoqda. Biz uylarga uzatilgan elektr simlarining ulanishiga ham e'tibor qaratamiz. Shumi zamonaviy turar joylarning namunasi. Aksariyat uy egalarida kadastr hujjatlari ham yo'q. Bunga suhbatdoshlarimizning aytishicha, namunali uylarni qabul qilish jarayonining yakunlanmagani sababdir. Bu yerda ichimlik suvi muammosi ham bor gap. Aholi vakillariga ko'ra, shu uylar qurilishi sabab bir necha pudratchi qurilish firmalarining rahbarlari qamalib ketgan. Bizni ajablantirgan narsa, bir kun qarasam, quruvchilarga ovqat pishirib yurgan oshpazning ham prorab bo'lib olgani bo'ldi, deydi hamsuhbatimiz. Biz ushbu muammolar girdobidan chiqib, Yuqori Chirchiq tumani hokimligiga bordik va hokimning qurilish masalalari bo'yicha o'rinbosari Elyor Rahmonov bilan uchrashdik. Bu yerda masalasi bundoqda, mana o'tgan yil 2017-yilda 2014-15-yillardan ham qolib ketgan obyektlar bo'ldi. Ayniqsa yo'llar yaxshi emas edi. Yo'llarini oxiriga yetkizdik. Ozgina joy qoldi, u bizani ichki xo'jalik yo'limizga kiradi. Uni ham bir 150 metrini qildik. Hozir mana havo pozvolat qilsa, u yog'ini ham qilib beramiz. 400 metr joy qolgan. Shu 150 metrini qildik, 250 metr joy qoldi. Havo ishlashga pozvolat qilsa, xudo xolasi uni ham qilib beramiz. Endi obodonlashtirish masalasiga keladigan bo'lsak, hozir mana biz birinchi kvartalda bitta maxsus chiqindi tashish mashinasini olamiz, birinchi kvartalga qo'yilgan. Hozirda menda 6 ta chiqindi tashish mashinasi bor, toza hudud balansida. Endi mana shu mashina olsak, men IKO'dan o'ziga alohida bitta mashina qo'yishimni va'da berganman ularga. Mana shu birinchi kvartalda olsak, birinchi kvartalga qo'yamiz. Kreditni to'lab yotibman edi, lekin kadastr hujjat qilinmagan. Bizga murojaat qilishsin. Endi kadastr qilish uchun egalik huquqini olish kerak. Marhamat, kelganiga barchasiga biz qilib beramiz. Yurda maktab qurilmagan aka. Maktab 2018-yil investitsiya dasturiga kiritilgan. 315 o'rinli maktab 4 milliard 200 millionga quriladi. Bu yil quriladi. Bu yil 2018-yilda quriladi. Mana investitsiya dasturiga tushgan narsa ko'rsatilgan. IKOTA mahallasida 315 o'rinli yangi maktab qurilishi 4 milliard 200 millionga. Mana shu obyektlar 18-yilda quriladi. Mana shular quriladi. Xullas, gapning indallosini aytganda, bizni va xalqni natija qiziqtiradi, xolos. Ilk natijani birinchi chorak yakunida ko'ramiz.